rahmat zamira Ali alisher navoiy spektaklida olim xo'jayevning mavlona xondamid bu voqealarni oltin qalamingiz ila tarix zarvaraqlariga raqam qilingiz deb xitob qilgani yodimdan muhrlangan xullas bosh prokuror ishdan olingani haqidagi maqolada ishdan ketgan mulozimlarning izzat nafsi haqida gapirilmadi johiliyat davridagi arablar tirik tuya o'rkachini yorib yog'ini olib yeyishgan bu holatda tuya og'riqqa chidamasdan bo'kirgan to'rt badaviy arab bu tuyani zo'rg'a ushlab turishgan shu o'rinda savol xo'sh nega keyingi yigirma yil mobaynida o'z jabhasidagi birinchilikdan mosuvo bo'lib ikkinchi darajali lavozimlarga tushirilgan mulozimlar jimgina pistabodom bo'lib yurishaveradi masalan oldingi bosh prokuror usmon xudoyqulov toshkent shimoliy vokzaliga oddiy nozir qilib qo'yildi bosh vazir bo'lib ishlagan mutal hoshimov yangi yo'ldagi qandolot kollejiga o'qituvchilikka jo'natildi bosh vazir o'rinbosari abdulla oripov aloqa kollejiga muallim bo'lib ketdi huquqni muhofaza qilish va nazorat tizimlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'yicha prezident devoni maslahatchisi degan maqomgacha ko'tarilgan prokuror ravshan muhiddinov o'n to'rt yillik qamoq jazosiga hukm qilinib jazoni hozirda jasliq qamoqxonasida o'tamoqda toshkentning sobiq qahramon hokimi kozim to'laganov sobiq mudofaa vaziri qodir g'ulomovlar esa uy qamog'ida yana bir sobiq mudofaa vaziri qudrat ahmedov ham istalmaganlarning ro'yxatida lavozimidan tepilib mol mulki muzodara bo'lib besh olti yil qamoq jazosi olgan viloyat va rayon darajasidagi mulozimlar sonini bekobod qamog'i nozirlari yaxshi biladi shu o'rinda yana bir savol nega ular miq etib tovus chiqarishmaydi axir ular tirik odamlarku nega ular jim masalan turkman muxolifati ichida sobiq vazirlar hokimu elchilar bor tashqariga chiqqan o'zbekistonning sobiq adliya vaziri va farg'ona prokurorini hisobga olmaganimizda karimovga qarshilik qilayotganlar qatlamida sobiq mulozimlar deyarli yo'q bu savol javobi juda oddiy dedi sobiq mulozimlardan biri muxbiringiz bilan mikrofon suhbatda ishdan olingan mulozim oila mafiyasi deb atalgan ulkan o'rgimchak to'g'rining bir katagi xolos qolgan ming odam bor uka vazir aka nozir kuyov esmda jiyan prokuror quda vazirlar mahkamasida pochcha esa liverpulda paxta tijorati bilan band xullas ishdan olingan hokim haqoratlarni jimgina yutib qamoqxonaning besh yulduzli lyuks hujrasida maslakrat maqomida achchiq chefirni bosib bosib ichib kutib o'tiraveradi polojeneslarga dolya berib turilsa bas qolaversa papa hammani qamamaymiz deb va'dani kattasini ham bergan uyog'i uyog'i sokin hayot toshkentni medgorodok mahallasida sobiq vaziru hokimlarni villa koshanalari bor bu o'ziga xos lerazoya muqimlari musodara qilinmagan kattagina mol mulkini mayda o'tirishibdi ular nuqul kechagi kun xotiralari bilan yashashadi kechagina qamchisidan qon tomgan hokim bugun pijama kiyib uy oldidagi ajriqni o'rib jimgina fm radiosidan tarqalayotgan qo'shiqqa qo'shilib xirgoyi qilmoqda sal narida sobiq vitse premyer kattagina itni ipidan yetaklab yuribdi undan narida sobiq qishloq xo'jalik vaziri qo'lida gulqaychi bilan daraxtlarni butamoqda ular bir birlari bilan salom alikdan nariga o'tishmaydi ortiqcha gap qilishsa yuqoriga yetishini va bu halovatdan ham mosuvo bo'lishlarini juda yaxshi bilishadi ular ammo sobiqlar orasida tili qarishlar ham bor masalan sobiq matbuot kotiblaridan biri bo'lgan yozuvchi akamiz facebookda bemalol o'tirib olib o'zini eski qadrdoni bo'lgan muxolifat arbobi bilan ochiq gaplashaveradi oldin ham u kishini og'zida o'lchovi yo'q edi deb o'zini ovutishadi tilsiz sobiqlar ya'ni yupiter o'ziga yeb ko'rgan narsadan ho'kiz mosuvo deylik ammo leprozoriyadagi hamma sobiqlarni birlashtiradigan mushtarak jihat bor ular yuqoridan telefon qo'ng'irog'ini kutishadi prezident devoridan kraynov yoki zelimxon aka telefon qilib aka bir kelib keting otaxon siz bilan gaplashmoqchi degan gapga maqtal ular hatto bir sobiqning pastki qavatda jiringlayotgan telefonga yuguraman deb zinapoyadan yiqilib oyog'ini sindirgani haqida hikoya bor ular yana qaytib bosh prokuror ichki ishlar vaziri hokim qamoqxona boshlig'i yoki sudya kursiga o'tirib siyosat qilishni odamlarning fikr o'yi irodasi ustidan mutloq hokimlik qilishni chandon istashadi ammo ularning ahvoli kimsasiz oroldagi rabizonnikidan ham chatoq rabizon o'z öz orolida o'zini gubernator deb e'lon qilib bayroq tikkan va hukmini jumaboyga o'tkazgan edi bu sobiqlar yashaydigan kimsasiz orol papaning qattiq nazoratida g'ing deb ko'rishsinchi çi... g'ing demaydi ular tuya olis sahrodagi suvsizlik va yemsizlik mashaqqatiga hozirlanib o'rkachiga yog' to'playdi bu o'rkachni yorib yog' olinar ekan tuya dahshat bilan o'kiradi o'zbek mulozimlarining esa o'rkachi ko'p bittasini yorib yog'ini olsangiz yana qirqtasi bor bu mulozimlar hech qachon rejimga qarshi isyon qilmaydi har holda papaning ko'zi ochiqligida papaning ko'zi ochiqligida